Buxoro shahar, Konechka svetofor, Tabassum Market domidan 6 qavatli g'ishtli domimizning 5-qavatidan 2 xonali uyimiz bugun sotuvga chiqdi. Juda arzon narxda 1 kvadrat metriga uy egalari 5 million so'm so'rayapti. Proyektlarni tushuntiramiz. Asosiy eshigimiz, kirishimiz bilan kattagina прихожка qismi. O'ng qo'limizda birinchi xonamiz, ya'ni spalni. Keyingi xonamiz mehmonxona. Mehmonxonasi juda katta. Kvartiramiz pishirishdan qurilgan 6 qavatli, 6 qavatli g'ishtli domimizning 5-qavatda joylashgan. Umumiy maydoni 82 metr kvadrat. Gaz, suv, svetdan muammosi yo'q, hujjatlari tayyor, sразу notarius bo'ladi. Uyni egalariga срочный pul kerak bo'lganligi sababli arzon narxda chiqaryapmiz. Umumiy санузел. Pastda nomer qoldiramiz. Kimga agar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqing, kelishtirib beriladi yana.